shubha bir insonning bu qadar vahshiylashishiga jiddiy sabab bo'lishi kerak. Yillar davomida ortirilgan ruhiy va jismoniy zarbalar yoxud mutaxassislarga ayon bo'lgan boshqa haqiqatlar bois bir inson o'z yaqinining o'limiga ham sabab bo'lgan. Biroq har qanday holatda ham jinoyatni oqlab bo'lmaydi. Navbatdagi lavhaning qo'shtirnoq ichidagi qahramoni ham turli vajlar bilan o'z qilmishini xas poshlashga uringan. Uning so'zlariga ko'ra, majburlikdan, chorasizlikdan odamlarni zaharlash yo'lini tanlagan, ya'ni giyohvandlik moddasini pullash orqali daromad topish yo'lini tutgan. Eng yomoni, bu ish bilan hammaga o'rnak bo'ladigan yoshda 70 ga yaqinlashib qolgan nuroniy shug'ullanib kelgan. Giyohvandlik. Bu zararli moddalarning noqonuniy savdosi uning iste'moli ortidan yiliga millionlab insonlar halok bo'lib, ayollar beva, bolalar yetim qolayotgan ayni vaqtda jinoyatligini bilgan holda bu yo'lga qayta kirish holatlari uchramoqda. Samarqand shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida Siyob bozorida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida marixuana giyohvandlik moddasini paypog'iga yashirib, rejasini amalga oshira olmagan otaxonni jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Siyob bozorida Butkanı içinden uçuna gelmişsinler. Ot verirler. Hadise sonra rol görürler. Hayboğazı içinden marifonu bir yok modda çıktı. Bu ne meçhul yok olup konu değil siz. O da kılıçka bunlar neydi? Bunlar ya. Şuradan dışarı durmadan hayboğazı içinden kola neydi? Şu iş. Hayboğazı içine kok git geldi ya. Hayboğazı içine kaç on sonra değil sonra? Kaç on sonra neydi? Beş on sonra neydi? Bir gün aldın yotkinliğince peygamber içine sorun. Şuradan onun peşinden esen koptu. Tadbir davomida o'tkazilgan tintuv jarayonida otaxonning cho'ntagidan elektron tarozi hamda xonadondan yana marixuana moddalari topilgan va ular tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Bu necha gram deyapti? Siz 10 gram deyapsiz. Maxsus ekspertizadan o'tkazilyapti. 9.198 gram chiqyapti. Yo'q, chekanim yo'q. Nima sababdan siz 10 gramga taxmin qilyapsiz? Uni ishi o'rinligi ko'p edi. O'z farzandiga asal olib berish bahonasida birovlarga zahar sotmoqchi bo'lgan otaxon bugun ming afsus qilmasin, endi kech. Tadbir amalga oshirilgan, o'zi esa panjara ortida qilgan jinoyati uchun javob berishiga to'g'ri keladi. Yig'ilgan jinoyat ishi hujjatlari o'rganib chiqilib, sud hukmi o'qidi. Jinoyat kodining 9-10 moddalariga asosan tayinlangan jazoning qisman qo'shish yo'li bilan jinoyatlar majburiy tariqasida uzr kesib 5 yil muddat ozodlikda mahkum qilish jazosi tayinlansin. Guvohi bo'lganingizdek, bugun 5 nafar farzandning otasi 20 dan ortiq nabirlarning bobosi 67 yoshli otaxonga sud hukmi o'qildi. Balki bu lavha efir yuzini ko'rgach, keksalik gashtini surish o'rniga zahri xotin savdosi bilan shug'ullanayotgan insonlarga dars bo'lar. Bu kun Chingiz Norqul mashhur bo'lajib Samarqand.